Assalomu alaykum ustozim, gavharoy azimmi va mana mani yangi olgan uyim. O'zingiz xabaringiz bor, 2 yildan beri kvartirant uyda yashardim. Mana bergan texnikalarni bajarib, mana natijalarga chiqdim inshaalloh. Mana mo'jizaviy 30 kun treningizda qatnashganman. Baribir qachondir natijaga chiqarkanmiz mana. Esizda bo'lsa ustoz, bir xonavi ham ololmayapman, yetmayapti dedim. O'shanda siz olasiz. Men turibman-ku, переживать qilmang dedingiz. Mana ustozim, 2 xonavi. Allohga shukr. Siz menga hamma narsadan minnatdor bo'lishni o'rgatdingiz. Hatto ijara uydan ham minnatdor bo'lish kerakligini o'rgatdingiz. Hozircha jihozlarim yo'q, lekin sekin jihozlab olaman. Boringizga shukr, minnatdorman. Ustozim, minnatdorman. Bu kuhnachamiz. Bular meni bajarayotgan vazifalarim. Bu esa meni kollajim. Inshaalloh bu meni bo'lg'usi chiroyli oilam. Minnatdorman ustozim. Rahmat. Boringizga shukr. Dunyo turguncha turing ilohim. Sog' bo'ling. Minnatdorman, minnatdorman, minnatdorman.